Akalar, uy sharoiti uchun, uy sog'lig'i uchun ham zo'r narsa olib kelib qo'yganmiz. Buni komplektida keladigan bo'lsak, arrasi, to'qqaychisi, shunaqa turbofeni, trimmeri, 2 metrli uzatilgan chiqadi. Hozir bitta ochib, birma bir ko'rsatib beraman sizlarga, akalar. Bu набор imizni ichidan 5 xil instrument chiqadi, akalar. Bitta shunaqa turbofeni, to'qqaychisi akkumulyatorning и ko'rib turganingizdek arrasi, полотно lari ham uzun, yog'li variant, akalar. Bu moy solib ishlatasizlar, zo'r ishlaydi, akalar. И shunaqa akkumulyatorning trimmeri и shunaqa uzatiladigan chiqadi, akalar. 2 metrga ko'tariladi. O'zinglarni bo'yinglar bilan 3-4 metrgacha bemalol bo'lgan shoxlarni kesib ola olasizlar. Bu narxini bor yo'g'i obunachilarimiz uchun 840 000 so'mdan qilib beramiz, akalar. Toshkent shahar ichida доставка ni ham bepul qo'yib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Jonli sog' bo'lsin, akalar.